Assalomu alaykum. Meni to'yimga 3 yil bo'ldi. Har oy uzi qildirganimda folikulam yetilmaydi. Tabletka bilan yetiltirsam yorilmaydi. Bir marta hagech ukol olib yoriltirdim. Homila bo'ldi, lekin o'smay qoldi. Yana bu oy klostil bigitishdim. Hagech oldim, lekin homila bo'lmadi. Qanday davolanishimni maslahat bergan bo'lardingiz? Klostil bigit olish, ichish yoki hagech ukol olib folikulani yorish mumkin. Lekin bu davo bo'lmaydi, sababi muammo bundan teparoqda tuxumdonda yoki tuxumdondan teparoqda bo'lishi mumkin. Birinchi o'rinda ana shu muammoni yo'qotish kerak. Bu nima uchun yorilmayapti, nima uchun yetilmayapti? Ko'pincha bu polikistoz kasalligida shunaqa bo'ladi, ya'ni tuxumdonda polikistozda follikulaning yetilmasligi, yorilmasligi kuzatiladi. Va buni davolash kerak bo'ladi. Davolash ham kamida 6 oy, 9 oy yoki 1 yil vaqtingizni oladi, lekin shunga qaramasdan natija qilsa bo'ladi, ya'ni davolanib turib keyin bo'lsa undan keyin muammo kamroq bo'ladi. Mana bunday homilani o'smay qolishi, tushib qolishi kabi muammolar ham kamroq bo'ladi undan keyin. Shuning uchun sizga beradigan maslahatim, yaxshi ginekologga ko'rining, nima uchun sizda follikullar yetilmaydi, yorilmaydi sababini aniqlab turib davolash kerak. Davolangandan keyin homilador bo'ling, keyin yaxshi bo'ladi.